Bunaqa katta assortimentdagi arzon, sifatli skuterlarni faqatgina Armada Motorsdan topsanglar bo'ladi. Juda ham ko'pchilik odam 1,5 tonnali Murabiy tavsiya qilganimizda, bu kattalik qiladi degan. Hozir sizlarga bitta zo'r variant ko'rsataman, akalar. Ham odam tashsanglar bo'ladi, ham yuk tashsanglar bo'ladi. Qaranglar, mini Murabiy. Orqada ikkita odam bemalol o'tirsa bo'ladi. Ikki tarafda eshigi bor, ochiladi. Mana, bemalol ko'rsanglar bo'ladi. И 400 kilo, 500 kilo yukni bemalol ko'taradi, akalar. Bitta ro'zg'orni bemalol tirikchiligini o'tkazsa bo'ladi. Eng asosiysi, bu skuterimizda подъём ga скорость i bor. Mana, пониженный deb qo'yiladi. Mana, xullas, подъём ga qo'shib olsanglar bo'ladi. Buni ertaga, xudo xohlasa, подъём ga chiqishini bir video qilib beramiz, xudo yuki bilan. Bunda kolonka, magnitofonlari bor, akalar. Orqaga yuradi, uchta скорость li, tablosi электронный, hammasini ko'rsatib turadi: zaryadka, tezlik, kilometr и masofadan boshqarish uchun pultlari ham bor, akalar. Eng asosiysi, mana, balonni широкий ligiga, размер iga bitta baho bersanglar bo'ladi: 400 ga 10. И ikki tarafda ikkitadan to'rtta туманный si bor, fara, скорость lari, akkumulyatorlari mana bu joyda turadi. Hozir qo'yilmagan, yangi ochib qo'yib beramiz, xudo xohlasa. Mana, orqa bortlari ham ochiladi. Mana, ochib ko'rsatsa bo'ladi. Mana, aka, xudo xohlasa, maza qilib minadigan skuter. Ho'p, buni akkumulyatori beshta bo'ladi. Bitta zaryadkada 60 kilometr bemalol yuradi. Endi o'zingiz talabingizga binoan kattaroq akkumulyatordan ko'paytirib qo'yib beramiz. И maksimal tezligi 45-50 ga chiqadi. Narxiga keladigan bo'lsak, 850 dollardan Armada do'konlaridan olib ketsanglar bo'ladi. Ustini qanaqa qilib yopamiz deganlarga, mana, tomini alohida ham olib kelib qo'yganmiz, ko'rsanglar bo'ladi. Oldinlar bo'yi tomi bo'ladi. Tomini narxi 1 million so'm. Hamma do'konimizdan qo'ydirib ketsanglar bo'ladi. Mana, judayam мощный. Judayam ko'p odam bunda ko'chma do'kon qilib turib savdo ham qilyapti bemalol. Mana, o'zimiz zavodda ham shunaqa mini murabbiylar bor, suv sotib, мороженое, ular soqqani soqqaga uryapti, akalar. Tavsiya beramiz, olinglar, xudo xohlasa, zo'r skuter. Oldi tormozlari жидкость li bo'ladi. Mana, skuterimiz 850 dollar, tomi 1 million so'm. Pastda raqam qoldirib qo'yganmiz, aloqaga chiqarasizlar. Xudo xohlasa, eng arzon narxda чётко qilib beramiz. И hamma запчасть i bor bizda, skuterlarni hamma запчасть, aksessuarlari bor. Bo'lib to'lashga ham olsanglar bo'ladi.